Mana uni puli pomidornimi? Ajoyib bog'lar. Shunga yana keldim. Telefon urib turadilar, 6 oy bo'ldi, mashinangizni bunday maylavering deb. Yaxshi Ya, deb yaxshi. olib kelamiz. Savodim, rahmat. Taxoni so'rab yozganman, 600 likni beradi shunda. Ha. Yarisi bo'ladi-ku. Shunda 600 ni beradigan bo'lsa, 2 200 200 da 3 ta olasiz degan. 3 bolaga ana ketdi. Uzoq quloqda eshitdim, 15% to'lasang, Cobalt beramish. Bor, hozir tushuntiraman. Trassaga chiqib bir qarab durunkani No mashina yirtdi. qaysi mashina chidab turibdi trassaga. Trassaga tana mana mashina Tana mashina chidamaydi. chidamaydi. Shundan bilsa oladi shu. Ha, tana mana mashina chidamaydi trassa. Shunning azob berib haydaydilar yangi mashina. Ham chidab metan, turibdi. ham yuk. Avo. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Nechiksiz? Yana Jonimiz? Nedansiz? Yangibozor. Yangibozordanmi? Ha, yaxshi, yaxshi. Nov mashin. Nov mashina. Trekker. Ha, yaxshi. Trekker LS. Birinchi paysa 100% to'lov shtir. Yaxshi. Imundayna pullar. Akkalda ozgina Bu yaxshi. Gösteringchi, o'g'irlik emas qo'y, bu dehqonchilik-ku, to'g'rimi? Bog' fermermiz biza. Yo'q, yaxshi, necha gektar yer? Bir. 1 gektar. Necha olma, necha xillar bor? Chatu. 5 yulduzmi? Men o'rag'ini bilmayman, men sotmoqni bilaman. Yo, sotganda nima deb sotasiz? Oluvchi keldi yanınıza. Oluvchi bo'lsa ko'rib olaveradi, ko'z bor-ku. Yo, Smerenkami adını bilasiz-ku? Smerenkadan bormi? Har xilisidan. Sibrenkada, onada ham. Saqlash Ana yoqdan ko'p, akimiz saqlash. Saqlash. Ya'ni saqlab qo'yibmiz xolodilnikda. Xolodilnikdami? Avvalgini terakda saqlashma yo'qmi? Yo'q, bunda turmaydi. Hozir toza bo'lib turibdi, borgandan kutaveradi. Yoki qora meyda tushmadimi churik? Ya qurt tushadigan emas axir. Tushmaydi, yo'q. Aqshada ketadi ketib turib. Men ayillanda peshsha o'ngada ne sochamiz, hammasi bunday xudoga shukur. Tap tarang shu tishladigan g'archa suv chiqadi. G'archildatib orqada ketib turibdi, bog'lar ketib turibdi. Молодец, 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 yaxshi. Nechaga tushdi bu endi? Endi shu o'z pulimdan yana sizga 5 dedi. million skidka. 5 million. Skidkada yetib berdi, naqd 220 bergan. ni 215 ga beriladi. Manicha. Yana. Ha, unda yaxshi. Rahmat, nur yog'ilsin sizlarga de. Xudoyim ko'payaversin, yana kelaverganman. Yilda do'xtasam yilda Iloyim, kelaverman. aytganingiz Bog'alarim nevara chevaralarini deb bir Ikkinchi mashin bu, avval bir Ikkinchi mashin. mashin. Ha, avval bir dam edingiz. Hozir klient Shunga emas. quvonib yana keldim. Молодец. Bolalar muomalasi necha ekan bular? Muomalasi dim ajoyib. O'zlari ko'rib, o'zlari netibdi, baxr dilimiz ochilib ketib qotimiz bilan. Sog'liq. Ya pulingizni ko'rib turib, darrov ana demaymi? Yo'q, pulsiz keldi yana bular. Ha, hozir ham to'ylab bo'laylik desa, mashinasiga berib ekkang deydi. Men aytdim, shungacha berib keting axir dedim. Yo'q, mashin ko'rib keyin to'lang dedik. Ha, Ha, shunday unda deb yaxshi, turibdi. Rahmat unda bog'larga da. Yaxshi. Bolalar muomalasi yaxshi, ang? Dim ajoyib bog'lar. Shunga yana keldim. Telefon urib turadilar, 6 oy bo'ldi, mashinangizni bunday maylavering deb. Yaxshi unda deb olib yaxshi. kelamiz. Savodim, rahmat. Bu unda bo'lsa yaxshi, xaloq so'rab turadi. Oldim. Bu unda yaxshi. Yaxshi. Janingiz sog' bo'lsin, yaxshi kunlara to'ylar mining. Yaxshi. Assalomu alaykum Real dunyoni Real obunachilari, yaxshimisizlar, sog'lik yaxshimi? Tandormisizlar, bormisizlar, omonmisizlar? Shu klientni fikri muhim. Shaxsan men uchun, bular uchun ham klientni fikri muhim. Birinchi Real o'rinda dunyo- klient. Avo. Salomlashmang boshda. Assalomu alaykum hurmatli Real dunyoni Amin Mullani podpischiklari, xudo xolasa bugun Bekzodon bilan changatamiz. Avo, Real Dunyo YouTube kanalini chistin boy gapni borliqcha aytadi. Banam tashlamaydi, banam tashlamaydi. Avo. O'rtada duradidan Toshiysiz. ina imingdir ekan deb qo'yaveradi, deb ko'radilar. Kommentariy o'qib o'tiraman, so'yanaman. Bor gapni borliqcha aytadigan bloger bor ekan qo'y deydi. Bizlar ham so'ynamiz, bular ham so'ynadi. Rahbariyat o'qib ko'radigan har vaqt aytib turadi turibadi. Bek bolalarni muomalasi to'g'risindan tashlab qo'y, yozsinlar muomalasini chek, biza bandan aytib turibmiz. Keyin klientga yaxshilab tushuntir. Hamma narsani yaxshi muomalada bo'l deb aytamiz. Bizani aytganimiz bitib turibmi ekan deb rahbariyat telefon etib aytadi. So'rab turibmiz, kommentariyada yozadilar, yo'q muomalasi zo'r bolalar deb. Kelsangda pul bilan kelsangda muomala etmasa yoqmaydi. Hech kim yoqmaydi og'a. Ana o'lmang, shunday. Bu safar men hozir Vombandan eshitdim, uzoq quloqdan dedi-ku. Ava. Uzoq quloqda eshitdim. 15% to'lasang, Cobalt beramish. Bor, hozir tushuntiraman. Ko'radi uni tartibi endi. 15% to'la. Yaqinda 2-3 kunlikda ochdi banka. Amin Mulla o'zini kanalidan qo'ydi kuni. Xo'p. Siz bilan YouTube ayında olib turibmiz. Sam Xo'p, aytdik-ku yaqinda gelaman bir tushunmagan, siz telefondan so'rayacak. Men shuni Nega daskalani tushuntiraman dedim, keling dedim. Xo'p, xo'p. 15% to'lab turib, 3 1 yildan 5 yildan birlamchi avtokredit chiqaradilar. 15% mashinani oldindan 15%ini to'layman. Keyin? 5 yildan olib bilaman. Olib bilasiz. Lekin bir yeri bor, shu yerini chiqarib qo'yibdilar, uni ham yo'qotsalar kerak. Oylik ish haqi deb kiritib turibdilar shu yerni. Ha. Shu yeri bir yeri shu klientlarga sal minus yeri shu yerinda. Boshqa agar ishlaydigan odam bo'lsa, oylik olib turgan bo'lsa, bemalol 15% to'lab turib, 1 yildan 5 yildan kredit bosa oladi. Ha. Misol men ishlayman, opam ishlaydi. Ya akam bor, ya gelin bor. Unda shu Shu opangiz oladi, gelinlarni oladi. shu olib turib yuraveramiz. Agar 15% emas, sal qo'shsangiz, hozir 15% hisoblang telefoningizdan. Telefon Bir girib bering kalkulyatorga. Mana qolibdi. Hozir yana 156 millionlikini ko'ring, sayaqadan pozitsiyasi yana chexoli ko'shamasi. 156 million 100. Xo'p. Ana Cobalt'ning tan narxi. 156 MCM style bu. Shu yaxshi shu. Ko'paytiramiz 15%. Xo'p. 23 million 400 ming so'm. Ya 15% oylikchiniki bu. Xo'p. Плюс минус o'rtasi bo'lishi mumkin, bank hisoblaydi. 3-4 million bo'ladi. Undan kam ya Xo'p, ko'p. 26, 26 27lar bilan. Xo'p. Mana Kanni 1 yildan 5 yildan oylik to'lov chiqadi. Uni grafikda ko'rib beramiz. Yana bir yerni aytacakman. Agar ishlamaydigan odam bo'lsa, 15 emas, 25% dan girib chiqarsa oladi. Bu degani? Любой odamga chiqadi unda. 156 100 ko'paytiramiz 25%. 39 million bilan 10 so'm farqi bor ekan, 10-12 so'm Ava, farqi bunda bor ekan. любой odamga chiqadi. Pasporti bilan bitib ketadi. Mana 1 yildan 5 yildan chiqarib beramiz. 39 so'm bilan Ava. yoki 24 so'm bilan. Ava. O'sha Cobaltlar tayyor. Avvalgida yani 3 kun kut, 2 kun kut emas. Ba, объем ba, xudo shukr normal объем ba. Cobaltlar bir kun ichida minib ketsa bo'ladi. Keladilar pasport bilan, pul bilan do'g'irlab minib, shu kuni bir kun ichida chiqarib beramiz xudo xolasa. Agar hamma ishlab programmalar cho't yotib tursa, bir kun ichida bitib turibdi. И 65likdan oqindan ham bor, qora diskali. Agar ko'plar 65lik desa. Bu yerga keladi, tushuntiramiz ikkisini farqini. Ko'plar 65likda monitori bor ekan, 56likda yo'q deb o'ylaydidan. Buni bergandan keyin ikkisini ham bir tushuntirib beramiz. Ha, dedidan keyin siznikini 56ga olib ketib turganlar ham bor. Pensiyanerlar olib biladimi? 18 dan dapa, 65 dan past bo'lishi kerak. 20 dan dapa deb giraveramiz. 20 dan dapasi, 18 dan, ya'ni 65 dan pasti. Nima degan 20 dan? Yoshi. 20 dan 20 ga girgan bo'lsa, 20 ni to'ldirgan bo'lishi kerak, 65 dan o'tmagan Kasallik bo'lishi kerak. pensiyasi oladi endi u. Yo'q, u shu yosh arasida любой odam olib biladi. Ha, pensiya. Tushundingizmi? Man bu yoshni aralashtirib turmaylik. 65 yoshdan baland bo'lsa, pensioner bo'lsa ololmaydi. Yo'q. Agar pensioner bo'lib turib 65 yoshdan past Past bo'lsa bo'lsa oladi, oladi. Pensiya nechada chiqadi o'zi? Erkaklar 62, 63, men endi yodimda yo'q. Xullas 65 dan yuqori bo'lsa olib bo'lmaydi nechasi ham. Ha. To'g'ri? Bankni o'zini nasi bor, ko'p ko'p bank 65 dan dapa уже universal aralashma demang deb o'tirdak qo'yibdi-dan. Ha, endi dam oladi vaqt keldi. Ha, Misol, kalla artib to'lov-to'lovda. Xo'p, mashinani haydaydigan odam o'zi olar, qo'ydi. Ha. Bu yer ham to'g'ri. Misol uchun pensiyada endi dam. Shu avvalgining Cobalt deb kutib o'tirmaydilar endi. Bir kundan tayyor. Lekin avvalgi yanki bundan oldin video chiqarib qo'yibmiz Cobaltnikini har zamona bir zamonda bir brat yozibdi kommentariyada. Hali ertangi O'qib, kun o'ylandim. bizlar ham degan so'lab ketadilar, kommentariyada o'qiymiz. Hali ertangi bir kun uyga kelib turib berib ketasan, omonglar kelasan. Bizlar shu yaxshi. Yo, Qani? bo'g'ay, Bir 100 shunday mashinani bo'g'ay. bersindan 7-8 yil shunday ber xo'jalikka spiskanga ko'rdan desa, girib Yomon chiqib zo'r. yomon ketadi. Ikkimiz aylanib keladi. Reklama aytib, Ha? uyda Ha. burger, har xil ovqatlarni pishirtirib ko'p klientlarga. Misol Bekturda aka, biz sizni Ha. ko'chaga boryapmiz. Cobalt подарка Cobaltlar 7 yil, ketsa ekan. 8 yil deb. Arkayn to'layverasiz o'zingiz, bir so'm puli Ha. yo'q deb. Bizlar shu yaxshi, Bekturda bizlar aka, bekka ikki go'mma tashlab beraman shirpa, xo'rozni olib chiq falan kes, Ha. so'y buni. Misol, Ha, ha, yaxshi niyat. Bizlar shu zo'r. Sizlar ham niyatimizga qo'shilib turaveringlar, yaxshi niyat bo'g'ay shunday. Elan. Bo'g'ay hammamizni niyatimiz shu. Mana ham, bular ham niyati shu. Yoki kreditga falon so'm mashina olib Bizlar turib, qani рассрочка ochib bersak Cobaltda. Yomon zo'r Yomon bo'ladi. zo'r ketadi. Biz shu kutib turibmiz. Bo'g'ay, Qani shu bo'g'ay. bo'larmi ekan deb bo'lsa, Lekin nima haligi vaziyat gapni foydalanadi xalq. 50% to'lab, qandan 2 yilami, 3 yilami, 1 yilami foizsiz. Unda hamma boshqa modellar yurmaydi kalla artib. Ha. Hamma Cobalt, nachada hamma Cobalt yaxshi ko'radi. Neden chiqqan Malibuda yurgan odam ham Cobalt yaxshi ko'radi. U elektromobilda Isitlardan chiqdi yurgan. axir, Ha, isitlar aytdilar uni. Cobaltning mashina yo'q axir. O'zingiz ham bilasiz-ku. Cobaltning jon bormi dedi bu. Cobalt janavor yaxshi bo'ldi. Endi ko'pchilik aytadi, "Ey, GMni mashina bunday bo'ldi, bunday bo'ldi." Ishi GMni mashina deb so'zlab turganlar, sizlardan iltimos, ishi trassada yurib turaylar. Toshkent, Xorazm qatnaylar, Nukus qatnaydilar. Shu trassaga chiqib bir qarab turing qani. Nima mashina yuribdi. Qaysi mashina chidab turibdi trassaga? Trassaga tana mana mashina Tana mashina chidamaydi. chidamaydi. Shundan bilsa oladi shu. Tana mana mashina chidamaydi trassa. Shuning azob berib haydaydilar yangi mashina. Ham Chidab metan, turibdi. ham yuk. Avo. Chidab janavor zo'r Ham chiqdi. odam. Rostdan tan olish kerak shu mashinani. Yaxshi. Emin Molla avtosalondamiz. Biza Obulgayni ko'piridan Xonqa qarab sal yurasiz, chap qo'lingizda ekranda telefon nomerini qo'ydik. Shu telefonlarimiz kechki soat 7 gacha ishlaydi. Telefonlarimizda WhatsApp, Imo, Telegram hammasi bor. Telefonlarsangizda ana sizlarga operator qizlarimiz mana keladi, menejer bolalar. Bizlarga tushuntiradi. Muzaffar menga to'liqroq tushuntirib, falon so'm pulim bor oldindan ishlatsak bo'ladimi desangiz, ana sizga qulayroq variantni aytadi. Davlat ishida ishlaydigan bo'lsangiz, именно variant bor. Tamam, Yo'q, biza ishlamaydigan bo'lsangiz, yana aytganingizdek oylik plastik оборот deymi, boshqa deymi, o'zlarimizda bankamiz ham bor. И Asaka banki ham birinchi shu рассрочка ni ochib beradi. Trekker, Onix, Damas, Labolarga birinchi bank edi Asaka. 2 oy, 3 oy ishlatib turdidan, объем aytgandan keyin to'xtatdi. 2 oy ishlamaydi durdi. U da yana ishlatib turdi. Oylik справка, plastik оборот etib ishlatib turdi. U bilasiz. 10 odamdan bir odam do'g'ilab turadi. И boshqa banklar ochib berdi. Hozirgi kunga turib Kapital, Infin, ipoteka, shu banklar, Apex, shular ochilib turadi. Endi oqshomdan boshlab Asakam pasport, birgina pasport, oylik paylik so'ramaydi, kafil so'ramaydi, birgina pasport evaziga Damas, Labo, Trekker, Onixni ochib berdi yana. U degani avval klientlar kelib turadi, yaqin salonlar, yaqin edi bu salonlar, Kapital, shular berib turadi. Hozir endi o'zlarimizdan bitirib beramiz uni ham. Hech yerga chiqib o'tirmaydilar. Bir Asakadan o'zidan bitiramiz. Bitadi. Ava. Unda yaxshi. Unda yaxshi. Yangi oylikchi bo'lsa 15% eldan to'laydi degan yerida yillik foiz stavkasi necha Shuni ham aytaman aytchi. 15% to'lasa 5 yil 26%dan, agar 15 dan diklab 30% to'lasa 25%dan. Avvalgi kredit Avvalgi varianti kredit. bor ekan shu. Ava. Shu zo'r. Shu zo'r. Ochiq gap sizlarga. Borini patta borligicha aytaman. Shuning uchun kanalga подписка etib qo'yinglar. Ko'plar 15% to'lab 20 million bilan Cobalt minasirab turib, jilib, ilib shu yerda o'tib ketsak olar edi, qiziqib kelar edingiz, boshqa olar edi. Xato gap. Lekin to'g'risini to'g'ri aytamiz. To'g'risini aytgan yaxshi uni. Ha, shunday. Bundan oldingi videoga o'tib ko'ringlar. Cobaltni oylik foizi oyda necha so'm tushadi, yilna kredit hisobidan necha so'm minadi. O'tib biz tushuntiryapmiz. Amin avtosaloni sizlarga bor gapni borligicha aytadi. Shuning uchun Real Dunyo YouTube kanali realniy holatdan ko'rsatamiz. Rossiyadan ko'rib o'tirganlar VK kanalimiz bor, YouTube kanalimiz bor, ularga kirib Real Dunyo deb yozing, chiqadi. Подписка etib qo'yinglar, bizani ko'rib turinglar, sizlarga foydali video chiqaramiz, manfaatli, foydali borni borligicha aytamiz biza. Oldinda ozgina yerini aytib, orqaga karamin qatishma yo'q. Точно. Bekzod, Damaslar ham cheklanmagan miqdorda объем bor. Xo'p, Avval yana bir trailer, ikki trailer gap turadi, mashina sal yetmayin 10-15 kun kutib turadilar, hafta 10 kun, 15 kun. Hozir klientlarnikini. Ya, öpkanikimi? Ha, yo'q, seribini olib Bog' ketadi. Bog'im bor dedi-ku. Молодец. Bundan ham zo'r nasib etsin. Hammaga nasib etsin. Niyat etib qo'yinglar. Kattasini niyat etinglar, osilg'ana ko'ra yuqoriroq dedi-ku. Shunda pastroq beradi. Ava. Sen dedi, so'ra dedi, Ava, yarisini. dog'ni so'ra dedi, men sana Mindirakni beraman Ava. dedi-ku. Ulini so'ranglar, shundan yarisini beradi. Hozir eng qimmat mashina qaysi? Hozir Tahoe o'tiribdi. Tahoe necha so'm? 1 milliard 200 million. Tahoe'ni so'rab yozing hammang 600 likni beradi shunda. Ava. Yarisi bo'ladi-ku. 600 likni beradi. 600 likni 200 lik mashina olmasida 200 da 200 lik Tracker, Onixlar. Tracker 12 200 liki bor. Shunda 600 ni beradigan bo'lsa 2 200 200 dan 3 ta olasiz degan. 3 bolaga ana ketdi. Enamlar yozinglar, yosh katta akamlar yozinglar, брат lar yozinglar. Tahoe nasib etgay bizlarga denglar. Har ne? Yaxshi niyat. Niyat. Yaxshi oyda Farishtalar yaxshi omin niyat. deb qo'ysa ketdi. Farishtalar omin desa shu atam aytar edi, derazini bechash dumkib aytaman. Bolam, og'zingdan faqat yaxshi gap chiqsin. Ava. Farishtalar dedi, ikki elingda farishta o'tiradi dedi. Og'zingdan yaxshi gap chiqsam, omin deb aytadi, yomon gap chiqsam, omin deb aytadi. Точно. Hel yoddan chiqmaydi. Shuning uchun og'zingdan yaxshi gap chiqsin dedi. Xo'p, Damas tayyor, bir kunni ichida minib ketadi. 3-4 banka bilan ishlashib o'tiribmiz, hammasida bir xil narsa. Iloji boricha erta, tez bitirib beradigan yeridan yeramiz. Выгодный tarafini. Oldindan 19 million bilan eng kami 19 million so'm bilan minib ketadilar. 19 million bilan minsalar imtiyozli kredit oladi. 1 yilga 5%dan, 2 yilga 10%dan, 3 yilga 16%dan. Alloh bergan Bekzod da turibdi. Aynachi. Shartnoma, ha, aynachimi u? Ava, qo'yib beradi. Shu ustalarning odlari oladi. Smenada chiqqan bu mashina. Ha, shuni smenada chiqqan. Ava. Ha, men shartnomada kimni adi bo'lsa shuni yozib, Izzatbek yo'llash. 25%, 25 million bilan 1 yilga foiz hisob bo'ladi. Agar 50% to'lasa 22 ga foiz hisob bo'ladi. 50 ni to'lasa. 48,5 to'laysiz, 2 million 200 dan 22 ga chiqadi foiz. Damaslar. Foiz bilan olaman. Unda emin 19 million to'laydilar. Ha? Klientlarga ko'pisini aytamiz, ya'ni 1 yil olajak bo'ladi foiz satib, lekin 6 milliondan Damas Нагрузка to'lab, u, нагрузка 6 u. milliondan Damas to'lab yurgan, lekin не to'g'ri kelmaydi uncha. Нагрузка u. Нагрузка. 19,5 19 million to'laydilar, 3 yilga 2 million 700 dan tushadi. Xohlasangiz 1 yilda iling. Xohlasangiz 1 yilda iling. Bor Ya zo'r pulni narsa. topolmayotganda 6 million topish qiyin axir. Havo. Pulni topolmayotganda yangi 2 millioncha 2 million 700 normal. 2 million 700 19 to'lab bilan qo'yadi. bitadi. 6 million dedi 2 Mashina million. tayyor, 700. bir kundan minib ketadilar. Ona? Mashina. Gaplashini ekranda nomerini qo'ydik. Mashina yili 26. 26, kuzov 26, texpasport 26. Ko'plar o'ylamasin, ostatga berib turibdi, ko'payib ketdi bu deb. Yo'q. Mashina 26. Ana, Az chiqib turgan mashinalar. ana kerak bo'lsa. Xo'sh, omon bo'linglar, xo'sh. Bizlarni ko'rib turinglar, bor gapni aytamiz. Ochiqqina. Ava. Shaltay baltay yuring yo'q bizada shaltay baltay.